Assalomu alaykum. Alp Motors официальный showroomidan sizlarga yana обзор ko'rsatib boramiz. Mahsulotlarimiz juda tez sotilib bormoqda, chunki bu официальный zavodni o'zida. Hozirgi sizlarga tanishtiradigan mahsulotimiz касатка deb nomlanadi. 250 kubli, 4 tonnali. Bagaj uzunligi 2,20, eniga 1,40 bo'ladi. Buni boshqa mahsulotlardan afzalli tarafi motor moshina motor bo'ladi, akalar. Oltita скорость li, bak sig'imi 23,5 litr, benzin расход i 5-5,5 litr. Antifriz бачок, ko'rinish dizaynlari juda ajoyib, qo'sh balon. Buni yana boshqa turli ranglari bor. Orqa ko'rinishlari. Alp Motors sifat kafolatlangan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.